Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Assalomu alaykum xalq mehri YouTube obunachilari. Bugun mana yangi tabrik loyihamiz yana boshlandi. Assalomu alaykum xalq mehri YouTube kanalining muxlislari hamda obunachilari. Ro'za-i Ramazon oyining 19-chi sanasi muborak bo'lsin. Ro'zalaringiz tutgan, ro'zalaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin ilohim. Bugun tabrik loyihamizning 2-chi soni xudo xolasa judayam o'zgacha qilib o'tkazamiz. Suhrob Maratov hamda xalq mehri Mansur akamiz bilan birgalikda qaziramiz. Ketdik azizlar. Azizlar, hozir bizlar mana shu ko'rib turganlaringizda, ya'ni shirinliklar do'koniga keldik. Yagona 4 shirinliklar do'koniga keldik. Xudo xolasa hozir Sanjarbek bilan tortlarni zakaz qilib qo'ydik. Shu tortlarni ko'rib va siz bilan o'zingiz baho berasizlar. Ajoyib qilib, o'zgacha qilib olib boramiz. O'zimizga o'xshagan shirin tortlardan yani ketdik, olamiz xudo xolasa. Qani ketdik. Aziz obunachilar, xalq mehridan uzoqlashmanglar. Bugun mana shirinliklar do'koniga Sanjarbekning yonidan keldik. O'zini ajoyib qilib tortlarini tayyorlab bizlarga shu tabriklarimizga olib borib berishga o'zining hissalarini qo'shyapti. Bu do'stimizga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Agarda sizda ham shirinliklarga, to'y, tantanalarga tort zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, shirinliklar zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol shu pastdagi raqamlarga ko'rsatib qo'yamiz. Sanjarbekka qo'ng'iroq qilib, murojaat qilib oldindan zakaz berishlaringiz mumkin. Qani, tortni ko'rsak bo'laman? Ana tortlarimiz ajoyib, ajoyib. Voy mening qadrdonlarim, voy mening asallarim, asal toylarim degan qo'shiqlardan aytamiz bugun. Bugun xudo xolasa Suhrob Maratov, bugun Suhrob Maratov mana yonimizda birgalikda xudo xolasa qozdirib olib boramiz. Bu tabrik loyihalarini bugungisini undan da bomba qilib boramiz. Sababi hali bizni kuzating, oldinda turamiz. Bizda hali yangiliklar juda ham ko'p do'stlar. Aslo uzoqlashmang xudo xolasa. Xudo xolasa yangiliklar Suhrob Maratovdan ham tez kunning ichida yangi premyeralar chiqaramiz. Ko'rasa bomba bomba qo'shiqlar chiqaramiz. Hozircha Dilfuzaga to'y shirinlik tortlarimiz to'liq yo'l bo'yicha hali gullarimiz to'lamiz do'stlar. Endi navbat gullarga boramiz. Undan oldin bir musiqiy tanaffus qilib olamiz. Suhrob Maratovdan ajoyib qo'shiqlarni qaziramiz. Atirgulim, sevgilim. Rahmat. Qo'limda bir dasta gullar, mana keldi o'sha kunlar. Bugun sen tug'ilgan kun, mana yana yoningdaman. Aziz obunachilar, bugun mana Dilfuza singlimizni tabriklab, bugun Suhrob Maratov bir ajoyib qilib bitta qo'shiq aytib beradi va yana davom etamiz. Hali gullarga ham o'tamiz, ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa, ketdi bunda Suhrob Maratovdan ajoyib bitta qo'shiq eshitamiz. Yuragimga zar bo'lib, yo'llarimga zar-zar bo'lib, hayotingdan bezor bo'lib, meni yo'qlab kelyapsan ya. Yuragimga zar bo'lib, yo'llarimga zar-zar bo'lib, hayotingdan bezor bo'lib, meni yo'qlab kelganimsan yar. Tugab bo'lgan ertagim, o'zgalarga yermagim, g'urur yo'q tentagim, meni yo'qlab kelganimsan yar. Meni yo'qlab kelganimsan yar. Yuragimga zar bo'lib, yo'llarimga zar-zar bo'lib, hayotingdan bezor bo'lib, meni yo'qlab kelganimsan yar. Meni yo'qlab kelganimsan yar. Hey, hey, rahmat, rahmat. Suhrob Maratov ajoyib. Aziz obunachilar, bugungi kayfiyatlar a'lo qilamiz, a'lo qilamiz. Ko'tarinki kayfiyatlar bilan Dilfuza xonni tabriklashga yo'lga chiqamiz do'stlar. Ya'ni sog'inganlar beruni muzey haykali ketdi.
burgerlerin size sürüp maratıp acayip. Eğer sizin hem şuna kengi, toy, tenteneleriniz, bezimleriniz, doğulgen külleriniz buna diken olsa şu her daim gidek halk mehrige müracaat kılabilirse pastaki rakamlarına telefon kullansın. Bizler pastaki rakamlarda 24 saat adımımız cik yetip size cevap verirdi ve sürüp marat falan burgerlikte, hamkarlıkta sizin tentenelerinizi acayip kılıp ötkezip veririz. Dostlar bana biz aytilgan manzilga yetib keldik. Mansur akamızning umr yo'ldoshi, ya'ni ayolini tabriklashga xudo xolasa hozir kirib, ko'taringki kayfiyatlar bilan xudo xolasa tabriklaymiz. Agarda sizga mana shunaqa chiroyli nima desam bo'ladi? Tabrik loyihasi kerak bo'lsa, ya'ni Suhrob Maratov hamda xalq mehri albatta sizning xonadoningizda bo'lishini xohlasangiz, mana shu pastdagi raqamlarga murojaat qiling va bizdan uzoqlashmay YouTube kanalimizni kuzatishda davom qiling. Biz ketdik. Obunachilarimiz mana biz boshladik, o'zi keldik, hozir do'stimiz Mansurni va ayolini tabriklashga kelyapmiz. Xudo xolni tabriklashga kelyapmiz. Hani kuzeyimizde. Oo, halk mehri geldi, halk mehri. Halk mehri geldi. Selamun aleyküm. Halk mehri. Uzak umur görün. Dünyada niye ki yaşlı etmemizde berçesiz gel olsun demiyoruz. Hani tebrikimiz. Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.
Hey!
Oh,
Xalq Mehri YouTube kanalının abunəçiləri, mənə şündə çıraylı və faizli təbrik layihələri kərək boza mənə şu pəstəgi rəqamlərgə qonqraq qılışınqiz mümkün. Əzizlər, abunəçilər, bugünkü təbrik layihəmizi şu yıldə yəkülliyimiz yenə keyingi təbrik layihəsində yol alamız. Xalq Mehri'dən uzaqlaşmayın, like-lar da basıb, qazdırvanlar. Kettik! Rəqamlərgə.